inson huquqlari bo'yicha moskva byurosi ikki ming o'n birinchi yil mobaynida agressiv ksenofobiya holatlari bo'yicha rossiya federatsiyasida o'tkazilgan monitoring natijalarini jamoatchilikka taqdim etdi so'nggi oyni hisobga olmaganda ikki ming o'n birinchi yil davomida rossiyada milliy adovat asosida jami to'qson uchta hujum va to'qnashuv holatlari hisobga olindi bu jinoyatlar natijasida yigirma yetti kishi halok bo'lgan bir yuz o'n ikki kishi jabr ko'rgan deydi ozodlik bilan suhbatda hisobot muallifi inson huquqlari bo'yicha moskva byurosi direktori movvini semon charnыyспа <imansi> Значит, цифры могут uh, слегка меняться потому что к сожалению мы наблюдаем сейчас такое явление что haqiqatdan rossiyada ksenofobiya holatlari kamaydi raqamlar biroz o'zgarib qolishi mumkin chunki hujum yoki qotillik to'g'risidagi ma'lumot ommaviy axborot vositalarida 1-2 oy kechikib beriladi lekin biz keltirgan raqamlar umumiy holatni aks ettiradi deydi inson huquqlari bo'yicha moskva byurosi eksperti semyon charniy byuro keltirgan raqamlarga binoan moskva shahri va viloyati irqchilar hujumlari ko'lami bo'yicha hamon birinchilikda qolmoqda so'nggi o'n bir oy davomida bu yerda milliy nafrat asosida to'qqiz kishi o'ldirilgan yigirma to'qqiz kishi jarohatlangan hisobotda keltirilishicha yil mobaynida dog'istonda ksenofobiya bilan bog'liq holatda o'n kishi o'ldirilgan ikki kishi jarohatlangan sankt peterburgda uch kishi o'ldirilgan o'n to'qqiz kishi jabrlangan monitoring mualliflari astraxan va arxangelsk viloyati shuningdek krasnodar o'lkasi yaroslav viloyati va xanti mansi avtonom okrugida bittadan odamning millatchilik qurboni bo'lganini ta'kidlamoqda huquq faoli semon charniy hisobotda jabrlanganlarning millati bo'yicha ko'rsatkichlar ham berilganini gapiradi biroq ayrim hollarda o'ldirilganlarning millatini aniqlash uncha ham oson ish emas deya davom etadi semon charniy если обратили внимание у нас в конце идет еще такая скромная strочка о том что большое количество людей национальност неизвестно e'tibor bergan bo'lsangiz hisobotning ko'p o'rinlarida qurbonlarning millati aniqlanmagani ko'rsatilgan monitoring natijalari umumlashtirilgan holda berilgan buning uchun biz ommaviy axborot vositalari yoki tergov organlari xabarlari bizga bo'layotgan telefon qo'ng'iroqlari va hokazo imkonlardan foydalanib ma'lumot to'playmiz monitoring natijalarida milliy adovat yuzasidan qilingan barcha jinoyat o'z aksini topmagan bo'lishi mumkin deydi inson huquqlari bo'yicha moskva byurosi eksperti charniyga ko'ra rossiyada millatchi va taqirboshlar hujumiga uchragan ko'pchilik muhojirlarning militsiyaga murojaat qilmasligi shaxslarning domdaraksiz yo'qolishi yoki o'ldirilganning shaxsi aniqlanmay qolishi tugal statistik manzarani yaratishga imkon bermaydi inson huquqlari bo'yicha moskva byurosi yil davomida olib borgan tadqiqot natijalariga ko'ra rossiyada millatchilar qo'lida jabrlanganlar qatorida o'zbeklar ikkinchi o'rinda va ikki ming o'n birinchi yil davomida kamida ikki o'zbek muhojiri o'ldirilgan beshtasi jarohatlangan semen charniy rossiyada ikki ming o'n birinchi yilda milliy adovat yuzasidan sodir etilgan jinoyatlar sonining kamayib borishini hukumat siyosati bilan bog'laydi понимаете власти начали довольно жестко с этим бороться банды которые занимались массовыми убийствами то есть те на которых висело по двадцать по тридцать трупов hukumat haqiqatan bu illatga qarshi jiddiy kurash olib bormoqda ommaviy qirg'inlarni uyushtirgan yigirmata o'ttiztalab odamlarni o'ldirgan jinoiy to'dalar hibsga olindi va barchasi uzoq muddatlarga qamaldi boshqa tomondan jamoatchilik fikrida ham oxirgi yilda ayniqsa jiddiy o'zgarishlar ro'y bermoqda ayrim yuqori lavozimli shaxslar millatchilik kayfiyatidagi chaqiriqlarni ko'tarib chiqayotganiga qaramasdan rossiyada millatchilarni necha kishi qo'llab quvvatlashini lubinodi rus marshi namoyish qildi deydi inson huquqlari bo'yicha moskva byurosi direktori muvini semyon charniy semen charniy milliy adovat yuzasidan qilingan hatto bitta jinoyat ham o'zini madaniyatli hisoblaydigan rossiyadek mamlakat uchun o'ta achinarli ko'rsatkichdir degan fikrda moskvada bir necha yildan beri haydovchilik qiladigan ellik bir yoshli jizzaxlik egamqul aka moskvalik huquq faollarining kuzatuvlarini tasdiqlab oldingi yillarga nisbatan turli taqirbosh irqchilarning soni ham kamayib qolganini ozodlikka gapirdi yo'q men unaqa narsa sezganim yo'q men нормальны yuribman chunki meni yoshiim katta uncha aniqmasa kerak odamlar normalni нормальный muomala qilyapti lekin endi ishlasa yashasa bo'ladi mehnat qilish kerak odamlar bilan yaxsi muomalada bo'lish kerak chunki baribir biz bu yerda musofirmizda masalan o'zbekistonda bo'lsangiz ham boshqa birov kelsa a sen paon yoqdan kelgansan deysiz deyiladiku shuning uchun uni aasi yo'q nормальный xuloga shukur ishlab yuribmiz birov bir narsa demayapti hech норм qilish birovga жалоб ылish kerak emas birovgabirov eshitmaydi ham qarmaydi ham to'g'rimi deydi jizzaxlik mardikor egam qul aka inson huquqlari bo'yicha moskva byurosidan olingan ma'lumotlarga ko'ra ikki ming o'ninchi yil davomida rossiyada o'ttiz to'qqizta odam millatchilar qo'lidan nobud bo'lgan va ikki yuz o'n olti kishi jabr ko'rgan ikki ming to'qqizinchi yilda esa bunday jinoyatlar oqibatida o'ldirilganlar soni yetmish sakkiz kishini va jarohat olganlar esa uch yuz yigirma to'qqiz kishini tashkil etgan umidbek ozodlik radiosi moskva radiosi